Bu taqdirning qo'llarida, inson hayot yo'llarida, kulib turgan omadidan ayrilgani yomon ekanda. Yo'qlab kelmas biror kishi, tobora ortar tashvishi, kecha oson bitgan ishi bitmay qolsa yomon ekanda. Kechasini qilib e'zoz, poyingga bo'lib payandoz, bugun o'shal masxaraboz pand bergani yomon ekanda. Bu taqdirning qo'llarida, inson hayot yo'llarida, kulib turgan omadidan ayrilgani yomon ekanda. Yomon, yomon, yomon ekanda. Yolg'iz qolish yomon ekanda. Yomon, yomon, yomon ekanda. Omad ketsa yomon ekanda.